assalomu alaykum do'stlar bugungi fiziologiyadan yettinchi mavzuni ko'rib o'tamiz yettinchi mavzu ya'ni membrananing harakat potensiali fazalarida qo'zg'aluvchanlikning o'zgarishi haqida gaplashib o'tamiz membrananing harakat potensialini o'tgan darsda ko'rib o'tganmiz beshinchi darsda ya'ni uni darajalari bosqich fazalarini ko'rib chiqamiz ya'ni uchta fazadan iborat edi depolarizatsiyani chegarasi ya'ni kritik darajasigacha bo'lgan undan keyin ikkinchi faza bu depolarizatsiya va repolarizatsiya davrlaridan iborat ikkinchi faza va uchinchi fazamiz iz potensiali fazasi hisoblanadi u ham ikkita iz depolizatsiyasi va iz giperpolarizatsiyasi davrlaridan iborat bo'ladi endi ikkinchi qism qo'zg'aluvchanlik fazalari qo'zg'aluvchanlik fazalari haqida tanish bo'lsak, buni ham oldingi darslarda ko'rganmiz qo'zg'aluvchanlik fazalari o'zi 4 uh, ta fazadan iborat bo'ladi birinchisi normal qo'zg'aluvchanlik ya'ni normal qo'zg'aluvchanlik yuz foiz ya'ni normal qo'zg'aluvchanlik undan so'ng yuz foizdan yuqori ya'ni ekzaltatsiya davri undan keyin nisbiy refrakterlik va mutloq refrakterlik davri ya'ni fazalardan iborat bo'ladi xuddi shu fazalar ya'ni membrananing harakat potensiali bo'lganda qanday qo'zg'aluvchanlik bo'ladi ya'ni qo'zg'aluvchanlik fazalari qanday o'zgaradi shu haqida gaplashib olamiz birinchi o'rinda mana bu to'qima deydigan bo'lsa u membranani tinchlik potensialida bo'ladi mana bu ti esa deparizatsiyaning krtik darajasi bunda shu membranani tinchlik potensialidan deparizatsiyan kritik darajasiga bo'lgan paytda ta'sir ovch berganimiz sekin astalik bilan ko'tariladi bunda ıı, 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 shu membrana tinchlik potensialidan deporizatsiyani kirtik darajasigacha sekin astalik bilan ko'tariladi bu birinchi faza hisoblanadi bunda natriy kanal ochilib sekin astalik bilan hujayra tashqarisidan ichkarisiga natriy kira boshlaydi bu birinchi faza hisoblanadi bunda qo'zg'aluvchanlik qanday bo'ladi qo'zg'aluvchanlik bunda membrana tinchlik potensialida yuz foiz bo'ladi ya'ni yuz foiz normal qo'zg'aluvchanlik bo'ladi endi membranani tinchiy potensialidin deparizatsiyani kritik darajasiga o'tayotganda bunda yuz foizdan ham yuqori ya'ni ekzaltatsiya davri hisoblanadi yuz foizdan ham yuqori qo'zg'aladi xuddi shunday ketadi bizda shu sxemada endi уже birinchi davr bo'libba tinchiy potensialidan deparidzatsiyani kritik darajasiga yetganda bizda qo'zg'aluv shu hujayrani ichiga natriy zudlik bilan bueno kira boshlaydi ya'ni tezlik bilan bueno kirib уже keyingi ikkinchi ya'ni ikkinchi faza boshlanadi bu ikkita davrdan iborat iborat tizib oz bunda mana же ma'lum joyga yetgandan so'ng ya'ni ma'lum kuch ketgandan so'ng hujayrani ichiga natriy kirib kirib ж tez kira boshlaydi va ma'lum payt kelgandan so'ng же natriy kanali ochilib hujayradan уже natriy chiqib ketish boshlaydi bu 2 a 2 b ya'ni depolarizatsiya, repolarizatsiya davrlari hisoblanadi bunda depolarizatsiya davri qisqa bo'ladi repolarizatsiya esa biroz uzunroq bo'ladi Depolarizatsiya davrida bizda qo'zg'aluvchanlik qanday bo'ladi qo'zg'aluvchanlik bunda 0 ga teng bo'ladi ya'ni umuman qo'zg'aluvchanlik bo'lmaydi chunki bu holat уже qo'zg'algan holat bo'ladi shuning uchun umuman qo'zg'almaydi qaysi paytgacha u e, repolizatsiya davri boshlangungacha qo'zg'almaydi osha repolizatsiya davri boshlangandan so'ng natriy kanali yopiladi e, natri, natriy nasos orqali natriy tashqariga chiqa boshlaydi va hujayrani ichidan tashqarisiga ham kaliy kanallar orqali sekin astalik bilan kaliy chiqa boshlaydi bunda ikki a nima bo'ldi ikki a bilan belgilangan depalizatsiya bu yani, mutloq refrakterlik bo'ldi refrakterlik mana birinchi fazamizda ekzaltatsiya bo'ldi ekzaltatsiya endi uchinchi reporiizatsiya davri reporlizatsiyada bu nisbiy refrakterlik davrida bo'ladi ya'ni yuz foizdan 100 foizdan kam va 0 foizdan yuqori ya'ni arada nisbiy refrakterlik davrida bo'ladi nisbiy refraktorlik davrida bo'ladi ikkinchi reparizatsiya davri undan so'ng уже uchinchi a uchinchi e, a raqam bilan bizda izli potensial boshlanadi va iz depolarizatsiyasi hisoblanadi iz depolarizatsiyasi davrida bu ekzoltatsiya ya'ni oldin ko'rgan birinchi davrdi birinchi davrga kabi ekzoltatsiya davrida bo'ladi ya'ni mana bu memran tinchlik potensiali hosil bo'lgungacha ekzoltatsiya bo'ladi ya'ni sxema ham shunday ko'tariladi ya'ni mana bu ikki b bilan belgilangan repolarizatsiya davridagi qo'zg'aluvchanlik mana bu esa uch a bilan belgilangan s depolarizatsiyasidagi qo'zg'aluvchanlik bunda ekzaltatsiya bo'ladi ekzaltasiya ekzaltatsiya davri bo'ladi undan so'ng uch b bilan giperpolarizatsiya boshlanadi bunda kaliy nasosi ishlashni boshlaydi va kaliy hujay tashqaridan ichkarisiga tashib kirila boshlaydi bunda 3 b bilan belgilangan bu e, nisbiy refraktorlik davrida bo'ladi bu holatda ham nisbiy refraktorlik davrida bo'ladi bu davrda ham ya'ni qanday bo'lishi mumkin bunda 100% dan 0% orasida bo'lishi mumkin ya'ni membrana tinchlik potensiali ya'ni hosil bo'lgungacha membranani tinchlik potensialida bizda qo'zg'aluvchanlik yuz foiza yani normal qo'zg'aluvchanlik bo'ladi ya'ni taxminan mana shunday ko'rinishda bo'lishi mumkin bu qo'zg'aluvchanlikning membrananing harakat potensiali fazalarida o'zgarishi hisoblanadi bunda masalan bir qator qaytarib olamiz birinchi fazada nima bo'ladi birinchi fazada mana mutlaq ekzaltatsiya bo'ladi ekzaltatsiya ya'ni уже normadan yuqori yuz foizdan yuqori qo'zg'aluvchanlik bo'ladi ekzaltatsiyada tezliki past bo'ladi buni qo'zg'alishdi işte, mana teng bir taqsim v ya'ni qo'zg'aluvchanlik tezlikka nisbatan proporsional teskari proporsional bo'lgandan keyin tezlik past bo'lgandan keyin qo'zg'aluvchanlik yuqori bo'ladi ikkinchi fazada ya'ni ikkinchi faza bu ikki a va ikki b bilan belgilangan bu o'sha um, depolarizatsiyani kritik darajasidan yuqori hisoblanadi kritik darajasia ham bo'ladi bu depolarizatsiyada mutloq refrakterlik repolarizatsiyada esa nisbiy refrakterlik fazalari bo'ladi ya'ni qo'zg'olchonlik xuddi shu fazalarda bo'ladi uchinchi issizlik depolarizatsiya davrida bo'ladi ekzaltatsiya ya'ni yuz foizdan ham yuqori qo'zg'aluvchanlik va uch b nisbiy refrakterlik bo'ladi da, giperpalaizatsiyasi davrida endi bundan tashqari yuqori mana bu ə, bu ə, kritik daraja hisoblanadi eng yuqori daraja kritik bunda yuqori pastga tushish fazalari bo'ladi yuqoriga ko'tarilish fazasi mana bu deparalizatsiya bilan bir xil hisoblanadi pastga tushish fazasi esa reparilizatsiya bilan bir xil bo'lib bunda mutloq refrakterlik mutloq refrakterlik bunda mana bu pastga tushish fazasida esa bizda nisbiy refrakterlik bo'ladi bugungi qisqa tarzdagi mavzuyimiz shulardan iborat xatto kamchiliklar bo'lgan bo'lsa uzr so'raymiz agar video darsimiz yoqqan bo'lsa kanalga obuna bo'lishni unutmanglar layk tugmasini bosib qo'yishingizdan chiqmasin o'qishlarida ishlarda omad zafarlar tilab qolaman